Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi kunda mamlakatimizga koronavirus infeksiyasining kirib kelishi va keng miqyosda tarqalishining oldini olish yuzasidan hukumatimiz tomonidan keng ko'lamli chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Aynan aholimizni xolis axborot bilan ta'minlash maqsadida vazirlik va idoralar tomonidan har bir fuqarolar tomonidan yo'llanayotgan murojaatlarga ma'lumotlar tariqasida axborot taqdim etish yo'lga qo'yilgan. Bugun Transport vazirligiga yo'llangan savollarga javob berib o'tishni lozim deb topdik. Demak, Facebook foydalanuvchisi Mahmud ismli yurtdoshimiz o'z Facebook sahifasida quyidagicha savol yo'llagan. Meni ishlab chiqarish korxonam bor. Hozirgi kunda zarur bo'lgan mahsulotni ishlab chiqarish uchun chet eldan xomashyo buyurtma berib, ushbu xomashyoni olib kelishda aeroportning kargo yuk xizmatidan foydalansam bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Hozirgi kunda butun jahonda koronavirus pandemiyasi tufayli muntazam aviaqatnovlar, yo'lovchi va yuk tashuvlari cheklangan. Ammo Uzbekistan Airport aksiyadorlik jamiyati tizimiga kiruvchi Toshkent, Navoiy va Namangan aeroportlari bugungi kunda kechayu kunduz faoliyat yuritib kelmoqda. Bu aeroportlarda yuklarni qabul qilish uchun barcha shart-sharoitlar mavjud. Mamlakatimizning qolgan aeroportlari aviaqatnov tashkil qilinishiga qarab jadval bo'yicha ishlamoqda. Yuk yuboruvchilar yoki qabul qiluvchi yuk tashish uchun kerak bo'lgan hujjatlar ro'yxatini va yukka bo'lgan talablarni aeroportning yuk tashuv bo'limidan yoki aviatashuvni bajaruvchi aviakompaniyadan olish mumkin. Maslahat ko'magini olish uchun Uzbekistan Airports aksiyadorlik jamiyati tijorat departamenti rahbariga 90 kodi bilan 350-85-38 telefon raqami orqali murojaat qilishingiz mumkin. Navbatdagi savol ham Facebook foydalanuvchisi tomonidan yuborilgan. COVID-19 sababli Uz Airplus'da muddati tugayotgan mil bonuslarni uzaytirish amalga oshiriladimi deya savol yo'llagan. Karantin paytida kuygan ballaringiz albatta qaytarib beriladi. Karantin tugagandan so'ng Uz Airplus xizmatiga murojaat qilishingiz mumkin. Ma'lumot olish uchun 78 kodi bilan 140-48-48 telefonlariga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Shu o'rinda Uzbekistan Airways aviakompaniyasining bekor qilingan qatnovlarga bo'lgan aviachiptalarni qaytarish va qayta bronlash masalasida ko'plab arizalar kelib tushayotganini inobatga olgan holda shuni ma'lum qilamizki, bekor qilingan qatnovlarga bo'lgan aviachiptalarni qaytarish va pul mablag'larini to'lash murojaatlar kelib tushishi bilan navbat tartibida amalga oshirilmoqda. Chiptalarni qaytarish yoki ularni cheklovlar bekor qilingandan so'ng amalga oshiriladigan aviakompaniyaning qatnovlariga qayta bronlash jarimalar va sanksiyalarsiz amalga oshiriladi. Shuningdek, sotib olingan aviachiptalar 1 yil davomida amal qilishiga e'tibor qaratishingizni so'rab qolamiz. Navbatdagi savol Jahongir Mannapov ismli Facebook foydalanuvchisi o'z sahifasida yo'llagan. Ushbu foydalanuvchining aytishicha 13 aprel kuni soat tungi 1:00 da Toshkent viloyatida joylashgan karantin zonasidan olib kelinayotgan 50 nafar fuqarolar yo'lda qoldirib ketildi. Qani bizning odamiyligimiz degan post qoldirdi. Mazkur holat bo'yicha o'tkazilgan o'rganish ishlari ushbu xabar mutlaqo asossiz va haqiqatdan yiroq ekanligini oydinlashdi. Shu kuni avtobus haydovchisi karantin muddati tugab, uylariga qaytayotgan barcha yo'lovchilarni o'z manzillariga qadar yetkazib qo'ygan. Biroq joriy yilning 10 aprel kuni Toshkent viloyati Yuqori Chirchiq tumanida joylashgan karantin o'tash maxsus hududida bo'lgan va uyga javob berilgan fuqarolarni doimiy yashash manzillariga yetkazib qo'yish davomida avtobus haydovchisi va yo'lovchilarning o'zaro tushunmovchiligi sabab haqiqatdan ham 3 nafar fuqaro o'z manziliga, ya'ni algoritm mavzesiga yetkazmasdan Farhod bozori atrofida tushirib qoldirilgan. Natijada ushbu fuqarolar haqiqatdan ham yo'lda qolib ketgan. Haydovchining ushbu xatosi sabab unga nisbatan ma'muriy javobgarlik jazosi qo'llanildi. Yuqoridagi kabi salbiy holatlarni oldini olish maqsadida Toshkent viloyati Yuqori Chirchiq tumanida joylashgan karantin o'tash maxsus hududida bo'lgan fuqarolarni o'z manzillariga, ya'ni uylariga yetkazib qo'yish uchun Tosh shahar transxizmat aksiyadorlik jamiyati va Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi bilan birgalikda maxsus yo'nalishlar ishlab chiqilib, ushbu yo'nalish bo'yicha fuqarolar manzillariga yetkazilmoqda.
Bundan tashqari, fuqarolarni kichik massiv va mahallalarga olib kirish uchun Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tuman bo'limlarining post patrul xizmati xodimlari tomonidan uyga yetkazish choralari ko'rilmoqda. Shu o'rinda fuqarolarimizni ijtimoiy tarmoqlarda turli tuman asossiz ma'lumotlarni tarqatmaslikka chaqirib qolamiz. Unutmang, hozirgi og'ir vaziyatda huquq-tartibot xodimlari Shifokorlar umuman koronavirus epidemiyasi tarqalishining oldini olish ishlariga jalb etilgan barcha soha xodimlari o'z halovatidan voz kechib, sizning salomatligingiz yo'lida tunu kun ob-havo injiqliklariga qaramasdan mehnat qilmoqda. Iltimos, mana shu insonlar xizmatini biroz his etgan holda ularni mehnatini qadrlashingizni so'rab qolamiz. Navbatdagi savol avtotransport vositalarida harakatlanish uchun stiker maxsus stikerlarni olish bo'yicha yo'llangan. Shu o'rinda fuqarolarga eslatib o'tmoqchi edikki, koronavirus infeksiyasi keng tarqalishini oldini olish va e'lon qilingan karantin talablariga qat'iy rioya etilishini ta'minlash maqsadida O'zbekiston Respublikasiga koronavirusning kirib kelishi va tarqalishini oldini olish yuzasidan chora-tadbirlar dasturini tayyorlash bo'yicha Respublika maxsus komissiyasining 2020-yil 8-apreldagi qaroriga asosan 2020-yilning 9-apreldan boshlab avtotransport vositalari harakatlanishiga davlat xizmatlari markazlari tomonidan maxsus ruxsatnomalarning berishi to'xtatildi. Bunda avtotransport vositalariga maxsus mazkur sanaga qadar taqdim etilgan ruxsatnomalar asosida harakatlanish huquqi esa saqlab qolingan. Navbatdagi savol mamlakatimizda aviaqatnovlarning qachondan boshlab qayta tiklanishi haqida so'ralgan. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning topshirig'iga muvofiq koronavirusning kirib kelishi va tarqalishini oldini olish yuzasidan chora-tadbirlar dasturini tayyorlash bo'yicha Respublika maxsus komissiyasining qarori bilan joriy yilning 30-mart soat 00:01 dan 20-aprel 00:01 ga qadar O'zbekistondagi mavjud barcha aeroportlar yopilib, aviaqatnovlar butunlay to'xtatildi. Respublikamizdagi aeroportlar ish faoliyati va aviaparvozlarning qayta tiklanishi yoki bo'lmasam cheklov choralarining uzaytirilishi Respublika maxsus komissiyasi tomonidan qo'shimcha ravishda e'lon qilinishini ma'lum qilamiz. Ayni damga qadar O'zbekiston Respublikasi Transport vazirligiga yo'llangan ijtimoiy tarmoqlar orqali yo'llangan savollar mana shulardan iborat. Mana shu kabi tushayotgan savollarga muntazam ravishda vazirlik tomonidan navbatda yana javoblar qaytarib borilishi ta'minlanadi.